Surxondaryodagi Topalang daryosi qirg'og'idan Mirzo Ulug'bek hukmronligi davriga oid mis tangalar topildi. Sara Osiyo tumanidagi Alisher Navoiy mahallasida yashovchi fuqarolar Topalang daryosi qirg'og'idan juda ko'p mis tangalar topib oldi. Olimlar mazkur ashyolar hozirgacha O'zbekiston hududida topilgan Mirzo Ulug'bek hukmronligi davrida zarb etilgan pul tangalarning eng katta va eng yaxshi saqlangan xazinasi ekanligini ta'kidlashmoqda. Qadimiy tangalarning bir tomonida 6 qirrali yulduz va 6 yaproqli gul zarb qilingan bo'lib, bu hukmdorning buyuk astronom va matematikligi tufayli kiritilgan belgilardir. Shuningdek, tangalar reversivida, ya'ni bet tarafida Samarqand adliya so'zlari Hijriy 823-832 kabi zarb qilingan yillar aks etgan.